Tarqatyapsizmi? Ha, bolalarga tarqatyapmiz. Yosh bolalarga. Yosh tarqating bolalarga. Bularga, ha, mayli. Yosh bolalarga endi xursand bo'lsin bolalari. Mana kiyim kechak do'koni ochildi, Carolina Kids. Hamma bu yosh bola, shirin bolalarni olamiz do'konimizdan. Ro'zaxo'rlarga tarqating, mayli, ro'zaga to'g'ri keldi. Shunaqa. Ha, ro'zaxo'rlarga tarqating, mayli, kirganiga hammaga bering, bitta bitta bering ro'zaxo'rlarga. Muhimi, do'konimizda tovarlar yoqdimi? Yoqdi, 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 hammasi yoqadi. Barchalaringizni kutib qolamiz. Kichkina bolachalardan tortib, mana qarang, 95 mingga Xitoy fabrичный shimlar, bular hammasi krossovkachalar, troyka, dvoyka, har xillaridan bor. Mana ular Turkiyani. Pekin, Xitoy fabrичный bu. Manzilimiz Sho'rchi markaziy chorrahada joylashgan. Asl burgerni qarama qarshi tomonda mana. Barchalarimizni kutib qolamiz.